Assalomu alaykum, aka obiruzning qadrbaland obunachilari, obunachilar, sog'liq qo'y so'radingizmi? Qo'chqor so'radingizmi? Sizlarga qo'chqorni ham, sog'liq qo'yni ham ideallardan to'p qo'ydim aka. Endi sizlar videoga bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring, ishni bitiramiz akalar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, aka obiruzda qo'ygan videolarimizdan birinchi bo'lib xabardor bo'lasiz akalar. Endi buni yemoq ichmog'ini soni nechtaligini birma-bir batafsil Alimardon akamizdan eshitamiz. Alimardon aka, assalomu alaykum. Keldingmi uka? Yaxshimisiz? Sizlar so'radilaring, men olib keldim. Soni 14 ta, bitta bo'g'oz, bitta qo'chqor bor, qolgani sovliq. Bitta bo'g'oz sovliq qo'yimiz bor, bitta qo'chqor, qolgan hammasi akalar sovliq qo'ylarimizdan. Aka, endi bitta sovliq qo'yimizdan o'sha bitta ko'rsatib qo'yaverasiz aka. O'ynab yurishibdi akalar. Mana bu qo'ylarimiz. Mo qarang aka. Sizlar havas qilolmaymi? Dumbalagan bittadan e'tibor berib qo'yaverasizlar akalar. Endi kallalar ham aka, bo'g'oz qo'yimizni ko'rsatingchi. Mustafa aka videoga nima qilishsin? Bitta like bosib qo'ying. Bittadan like bosib qo'yaverasizlar shu ukamizga ham akalar. Oh, ana oqidan so'raganlar uchun bo'g'oz. Xudo xolasa ikkita qo'chqorni o'ynatib to'y beradilar aka. Xudo xolasa to'y beradimi? Ha? Mo qarang, u bo'g'ozligini ham bildirmaydi bu qo'yimiz akalar. Endi yemoq ichmog'iga necha hafta garantiyasi bor? Bir hafta garantiya beramiz. Yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyasi ham bor akalar. Narxiga keladigan bo'lsak aka, endi bularning narxlarini bo'ylari aka, bo'ylari 75 chiqsa kerak a? Ha, 65 dan 75 gacha. 65 dan 75 gacha. Endi qo'chqorimizni ushlab ko'rsatishingiz kerak aka. Mana qo'chqor bog'da. Changitib yurishibdi, changitib. Oh, o'zimizda fermer akamizni ham ushlatgan yo'q. Aka bo'ldi, bildik, bo'ldi. Ushlamay qo'ying, qiyna. Mana buni qarang aka, mana buni. Endi aka, bularni narxlarini batafsil o'rgatib beramiz hozir akalar. Sizlar bittadan videoga like bosasizlar, bo'ldi aka. Bugun videomiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy Shovama qishloqchasida akalar videomizni olyapmiz. Endi aka, yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor dedik. Endi bular nima qilishsin videoga? Bitta like va abunani bossin. Bitta like bilan obuna bo'lib qo'yishni unutmang akalar endi. Endi bundan keyin molni yemish turishlarini ham o'rgatamiz akalar. Mana havas qildingizmi? Men olib kelib qo'ydim akalar. Aka, endi bular narxiga o'tadigan bo'lsak, narxi aka 4 million 800. 4 million 800 ga qo'lni bering aka. 4 million 800 demaysiz meni obunachilarimga. Hozir sovliq qo'ylarni aytyapsiz 4 million 800 dan. Sovliq qo'ylar 4 million 800 dan emas aka. Dastlabkasi bir joyga Toshkent bo'ylab, ha? Toshkent bo'ylab. Dastlabkasi bir joyga Toshkent bo'ylab 4 million 500 ming so'm aka. Bering endi 4 million 500 ming so'mga aka. Mayli, obunachilarga 4 million 500. 4 million 500 dan dastlabkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha barakasini bersin akalar. 4 million 500 ming so'mdan sovliq qo'ylarimiz nima deyapti akalar? Mo qarang, terilib turishini qarang, kalla boshlarga ham bittadan ahamiyat beraverasizlar aka. Endi bitta qo'chqorimiz aka. Qo'chqor 5 million. Qo'lni bering. 5 million. Turibmiz akalar hozir. Qo'chqorda narxini ham Alimardon akamizdan tushunib chiqamiz aka. Qo'chqorda narxini qancha qo'yasiz aka endi? 5 million 800. 5 million 800 ga emas, qo'lni bering. Men aytaman, siz ham kamaytirmaysiz ham, qo'shmaysiz ham aka. Kamaytiraverasiz, lekin qo'shmaysiz. Aka, men aytaman, bularni qo'chqorni ichida qo'chqorni aytaman, men bularni so'rxlar ichida qo'chqorni aytaman. Qo'lni bering. 5 million 500 ga dastlabkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Berasizmi meni obunachilarimga? Beraman. Aka, 5 million 8 5 million 500 ga aka barakasini bersa akalar. 5 million 500 ga bitta ichida qo'chqorimiz bor akalar. Qolgan sovliqlarni 4 million 500 ming so'mga доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha bo'ldi aka. Mana oxiri ham ushadilar aka. Bu qo'chqorni qarang, arziydimi? Aytgan pullariga arziydimi? Akamizni ham bo'ylari kuchlari yetmayapti. Mana qarang, mana uni qarang, mana uni. Oh. Zo'ridan sizlar bittadan laykni bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmas ekanlar. Aka, endi yemishlari bularni. Yeyish turishi yaxshi. Aka, yeyish turishlariga bir hafta garantiyasi bor deb videoda aytdik aka. Endi hozir berayotgan narsangizni aytingchi aka. Berayotgan narsam ertalab kechqurun yemga somonda aralashtirib Ertalab kechqurun uvitilgan somonda aralashtirib berilyapti. Uni anaqani bersa aka, mana qarang. Mana uni qarang. Shunaqa bo'lmaydi-da, qo'ylar o'shani bersa aka. Sizlar bittadan videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Sizlar yana aka, endi Instagramda ko'rishlaring mumkin. Instagramda chorvachi bolaga bittadan video qo'yamiz aka, chorvachi bolaga bittadan obuna bo'lib qo'yib, like bosib qo'yaverasizlar akalar. Bugunga shular. Sog' bo'ling, salomat bo'ling akalar.